bismillahi rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohim abbosiylar hodisalari mavzusida darsimiz davom etyapti bugun 6. yanvar 2021. ming yigirma birinchi yil abbosiylarning yiqilish sabablaridan olti sabab haqida gapirayotgandik shundan ikkitasini o'rgandik birinchisi askariy nufus kuchayib ketishligi ikkinchisi davlatlarga bo'linish va bugun uchinchisiga to'xtagandik nataijul hadoratul islomiya islomiy rivojlanishlikning natijalari nima degani bu islomiy rivojlanishlikning natijalari ya'ni odamlarni hayoti yani bir vaqtlar bo'lgan futuxotlar boyliklar sababdan juda ham rivojlanib ketgan o'ziga to'q bo'lib ketgan odamlar <laughs> ya'ni buni nimasi yomon <laughs> deyilishligi mumkin yomon <laughs> tomoni olloh qur'onda aytgan kalla aytganalbatta inson tug'yonga ketadi agar qachon o'zini boyib qolganini ko'rsa <laughs> deydi yomon tomoni ana shunda inson o'ziga to'q bo'lib qolgandan keyin tug'yonga ketib qoladi va shuni ortidan zaiflashadi keyin iymon zaiflashadi odamda abbosiylar ham qulashlikining ushunchi sabablari mana shu shuni o'rganamiz hozir musulmonlar qaysiki yerga hukm qilsalar u yerlarda haq va adolat bayrog'i hilpirar edi shuning uchun odamlar to'kin sochinlikda xotirjamlikda yashardilar qarabsizki o'zidan o'zi odamlar rivojlanish hayotiga qarab ke keta boshladilar asli esa rivojlanish nima degani rivojlanish aslida insoniylik ma'nolari ro'yobga chiqishi degani va har bir shaxs inson baxt saodat bilan yashashi shuni rivojlanish deyiladi bugungi kunda ham ko'pincha musulmonlar g'arbda rivojlangan hayot deydiku unday emas kerak bo'lsa dunyoni bir chekkalarida afrika davlatlarida bo'lsa ham qarasangiz odamlarda odamiyligi bo'lsa ana shu joylarda aytiladi rivojlangan hayot deb saudiyalik bir shayx bor edi shayx safar havaliy degan u kishi bir kitob yozdilar al muslimun degan musulmonlar va g'arbning rivojlangan hayoti degan kitob yozdilar o'sha kitoblarida katta kitob juda ham to'g'ri ba'zi kamchiliklar xatolar bor endi hamma narsada bo'ladi u juda yaxshi tushuntirib berganlar mana shu masalani odamlar bugungi kunda xususan arablar g'arb desa og'zini suv oqib ketadi ya'ni bir rivojlangan hayot deb aslida u rivojlangan hayot emas dalil bu narsaga o'sha hayotda yashayotganlar nima uchun namoyish qilib chiqyapti qo'zg'olon qilib nima kam ularga mana qarang fransiyada namoyish italiyada namoyish boshqa joylarda ham norozi ular demak rivojlanish u haligi osmonda moshinalar uchib yurishi tez yurar poyezdlar hamma qulayliklar bo'lishi bitta knopka bilan hamma narsa boshqarilaverishi unaqa narsa rivojlanish degani emas shu narsalarni tushuntirganlari uchun oxiri o'sha shayx safar havoliyni saudiya hukumati qamab tashladi qamoqda o'laman deb yotgandilar bilmadik nima bo'ldi oxiri u kishi yo'q bo'ldi qamoqda xullas mana shuni tushuntirish kerak hozir ham musulmonlarga rivojlanish hech qachon musulmon odamga foydasiga bo'lmaydi ziyoniga bo'ladi faqat ha dubayni misol qiladi odamlar masalan hozir rivojlangan hayot deb evaziga ha, qarang nima bo'lyapti dubayda yangi yilni xristianlardan zo'r o'tkazadi butun dunyoda hamma yoqda shov şovu shuv bo'ladi dubayda yangi yilni qaranglara rivojlansa qanaqa bo'ladi hayot va biz tomonlarda ham odamlarda dubay desa birinchi nima hayoliga keladi fohishabozlik xayoliga keladi qimorbozlik maishat yani shuning uchun ham bir ayol qiz dubayga ketibdi desa birdaniga odamlar nima deydi foxishalikka ketibdi deydi nima uchun masalan saudiyaga ketib desa shunaqa deyilmaydi misroga ketib desa shunaqa deyilmaydi boshqa bir musulmon o'lkalarga arab dubay ham aslida arab musulmon o'lka buni sababi rivojlanib ketdi juda yam dubay ana shu demak hech qachon islomni foydasiga bo'lmaydi mana ziyoniga bo'ladi abbosiylarda ham xuddi shunaqa bo'lgan rivojlanib ketgan juda ham buni endi illo haligi olloh oyatda aytgandek azim katta bir nasiba egasi bo'lgan aqlli odamlargina bu gaplarni tushunadi bo'lmasam bir nodon chiqib e ko'ryapsanmi bularga rivojlanish ham gunohi endi deb malomat qilaveradi rivojlanish gunoh emas uni ortidan kelib chiqayotgan natija gunoh odam o'zini tutolmaydi yani aslida musulmonlar o'zini aqidasidan bilishi kerak hayot ma'nosini nima uchun kelgan dunyoga ya'ni va u hayotda insonni vazifasi nimaligini musulmon odam bilishi kerak ya'ni bino binoh qurishbmasalan dubaydai qilib hayotga kelgandan maqsad islom avvalda shunaqa edi musulmonlar nima uchun dunyoga keldi va nima qilish kerak bilishardi shuning uchun ham o'z davrini ado qilardi ular o'z vazifasini ya'ni mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam e, masjidniaby bir minoralar qilib baland qilib quraolmasmidilar quro ma qurardilar lekin endi u vazifa emasligini bilganlar musulmonlar yer yuzidan zulmni tugatishlikka amal qildilar bino qurishga emas va bu sayyorani odamlarni qulligidan va mol qulligidan va shahvat qulligidan olloh taologa qullikka chiqarishga harakat qildilar musulmonlar yolg'iz ollohga sig'inishga sherigi yo'q undan boshqa ma'bud yo'q bo'lgan zot haqiqatdan bu yo'lga sodiq chiqdilar mana sahobalar ixlos bilan va zulm taxtlarini parchaladilar rumni forsni qancha adabini berdilar va fath qilgan o'lkalariga insoniylik ma'nolarini e tushuntirdilar shuning uchun ham bizni samarqand o'lkalar mana buxorolar islomga kirib odamlar zardushtilikni umuman unutib yubordiku demak insoniylik ma'nolariga muhtoj bo'lib turgan ekanda odamlar va katta katta shaharlar fath qilindi islomiylashib ketdi musulmonlar u shaharlarda istagan narsalariga erishdilar ba'zilari shahodatga erishdilar shu asnosida eng baxtlilar o'shalar va buni masalan misolini qarang abdurahmon avf roziyallohu an musa ab roziyallohu anhuni eslab yig'laganku aslida abdurahmonni avni hayotlari yaxshiroq emasmi qarasangiz musaabn hayotlaridan shunday musa hayotlari qiyin bilamiz u kishi o'lganda kafallanishga kiyin bo'lmagan islomni o'sha endi oyoqqa turayotgan vaqtlarida shahid bo'lib o'tib ketdilar u kishi ammo abdurahmon of roziyallohu anhular bo'lsa u kishi keyinchalik yana yashab katta fotot ko'rib noz ne'matlar ichida qolib ketdilar shu uchun ana shu ma'nolarni tushungani uchun u kishi yig'lagan yaxshilar o'tib ketdi biz qolib ketdik deb osha onamizni so'zlari ham bor <laughs> shunga o'xshagan va fi yelkasiga suyanib yashaydiganlar o'tib ketdi hammasi va men bo'lsa qo'tir tuyadek yakkalanib qoldim deganlar hamma sahobalar mana shu ma'noni tushungan islomni haligi pishgan mevasini ko'raydigan davrgacha qolish yaxshi narsa emas bu yaxshilar o'tib ketgan bo'ladi aslida sahobalar boshqalar ham shahidlikka yetib o'tib ketdilar va qolganlari esa ular ham albatta endi masiyatga botib ketmadi qolganlari ham ollohning kitobidan ruhlanib allohning kitobi bilan nusrat bilan yashadilar lekin bunga qo'shimcha albatta ko'p g'animatlar keldi va bu g'animatlar aslida insonni oxiratda kutayotgan ne'matlar oldi hech narsa emas ya'ni qilgan mehnatlariga mukofot deyilmaydida g'animatni musulmonlarni haligi jihodlariga u oxiratda beriladigan ne'matlar oldi hech narsa emas lekin baribir dunyoda odamni endi shu narsalar quvontirar ekan mol mulklar keldi yerlar xizmatkorlar keldi va churilar bosib ketdi bular hammasidan musulmonlar islomni birinchi asrida to'g'ri foydalandilar bu narsalarda ham ollohni shariatini tadbiq qilib foydalandilar masalan qul olish cho'ri olish gunoh emas uy olish pul topish gunoh emas o'rnidan olish kerak o'rniga berish kerak islom avvalida sahobalar ana shunaqa qilib yashadilar pullar olloh yo'lida infoq qilinardi mol mulklar yerlar undan katta qismi ham olloh yo'liga sarflanardi xizmatkorlarga <laughs> islomiy muomala qilinardi yaxshi muomala qilinardi ularni huquqlari berilardi ularga yumshoq muomala qilinardi buni misollarini hadisda o'tganmizku hattoki sahobalar bilan ularni qullarini ajratib bo'lmasdi kiyimi bir xilligidan qaysi qulu qaysi hojasi ekanligini shu darajada adolat qilishardi sahobalar qullariga nisbatan yedirardi ichirardi o'zi yeganidan kiydirardi hayotni hamma sohalarida ular xullas qullar ya'ni o'zini hattoki xizmatkor qulligini sezmay yashadi chunki hamma jamiyat ichida bir tabaqaga aylandi va hattoki undan keyin ular qullar ya'ni avvalgi hayotlari bilan qul bo'lgandan keyingi ki hayotlarida farq topolmay qoldilar balki hurlik hayotlaridan qullik hayotlari ularga lazzatliroq tuyulib ketdi islomda mana odamni qul qilishga ruxsat bergan deb ba'zilar tana qiladiku hur odamni kofirsan deb qul qilishga ruxsat bergan deydi ha to'g'ri islomga kirmayman desa urushsa musulmonlar bilan taslim bo'lmasa keyin qo'lga tushsa oxirida qul qilinadi lekin agar davomida uni yana islomiy muomala qilinsa o'sha qulga shunday darajaga de boriladiki qullar hur bo'lgandan keyin ham hur bo'lgan davrdan ko'ra qullik davri ularga shirin bo'ladi chunki hamma huquqlari beriladi ularga yaxshi muomala qilinadi yediriladi ichiladi bu shunchaki lof emas bu masalan bitta tasdig'i shuni qarang zayd ibn horis roziyallohu anhu u kishi aslida qul bo'lganlar o'spirin yigitlik vaqtlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mavlosi deyiladi u kishini rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini sotib olib o'zlariga o'g'il qilib olganlar johiliyatdan keyin rasululloh o'g'il qilib olganlaridan keyin ki, u kishini o'zini haqiqiy otasi bilan amakilari kelgan sen bizni bolamizsan biz bilan ket deyishganda de. shunda u kishi o'zlarini hojalari muhammad ibn abdullah rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya'ni shu kishi bilan birga qolishlikni afzal ko'rgan o'zini dadasi va amakisi bilan ketishligidan bo'lmasam endi mana katta bir fursat paydo bo'ldi rasulloh ixtiyor berganlar kimdr aytishi mumkin rasululloh ruxsat bermagandirlar deb yo'q rasululloh sallallohu alayhi vasallam ixtiyor berganlar xohlasang ketaver dadang bilan amaking bilan deganlar ketmagan lekin u kishi qarang siz bilan qolaman degan rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarab nimaga bunday qiladi o'zini dadasi amakisi bilan ketmay rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan qoladi sababi chunki shu darajada yaxshi muomalani ko'rgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan dadasidanda yaxshi muomala qilganlar qullariga ozod qilib mana qarang va otasi amakilari bu qanaqangi odam bu deb ajablanishgan zayddan sen hurlikdan otang amakilaringni bag'rida yashashdan qullikni afzal ko'rasanmi senga nima bo'ldi deb ajablanishgan tushunishmagan chunki ular hurlik deganda o'sha hayotdagi bunday odamlar islohidagi nomida hurlikni nazarda tutishardida ammo rasululloh sallallohu alayhi vassallamni oldilarida bo'lsa nomida qullik bo'lsada haqiqiy hurlik bor edi u yerda tushunarlimi ana shuni tushunmasdi ular amakilari dadalari ya'ni zayd bo'lsa tushundilar o'sha narsani hozir ham biz ham odamlarga mana shuni tushuntirib berolmayapmiz hozir alhamdulillah hamma hur nomiga hur islomdagi qullik bunaqangi hurlikdan afzal aslida bu mubolag'a emas bu odamlar hozir hur to'g'rimi lekin nima qila olyapti hur bo'lib qarang qo'linizda bitta qog'oziniz bo'lsa davlatingizdan bo'lmasa chiqishingiz mumkin emas sizni bir mexanizmni qilib qo'yishgan hamma narsangiz egallab olishgan hamma narsangiz kuzatuvda telefoningizni ham kuzatishadi deydi hamma narsaga xo'jayin sizga nima qilishingiz kerak telefoningizda nima eshitishingiz kerak nima eshitmaslik kerak xo'jayin ham sizga hamma narsaga davlat ya'ni tijoratingizga xo'jayin xohlagan narsangizni olib kelib xohlaganini sot olmaysiz chegaralarga xo'jayin ular xohlagan joyingizga o'tib xohlagan narsangizni olib kelaolmaysiz siz bolangizga ham o'zingiz bilgan muomalangizni qila olmaysi bir ikki og'z urib tepib qo'ysangiz kelib sizni milsa olib ketadi nega bolanga zulm qilyapsan deb qanaqa hurlik bu ko'ryapsizmi odamlar hozir o'zicha hurmiz deb o'ylaydi aslida esa qul odamlar hozir islomdagi qullik bunaqangi hurlikdan afzal agar odamlar islomdagi qullikda bo'lsa ham yashab ko'rsa ana shu islomdagi qullikni afzal biladi bunaqangi hurlikdan bu haqiqatdan mana shu zayd roziyallohu anhuni siyratida sodir bo'ldi bu bu faqat zayd emas masalan qarang ayollarni ham qarang rasululloh sallallohu alayhi vasallamni juvariy onamiz cho'ri bo'lganlar cho'rilikdan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xotin bo'lganlar sofiya onamiz cho'ri bo'lganlar cho'rilikdan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xotin bo'lganlar hop shu ayollarini birortasi eski hayotini qumsab qolganligi tarixda do'stdanmi dushmandanmi rivoyat qilindimi yo'q hech qimsidan rivoyat qilinmagan biror rivoyat keldimi masalan to'qima bo'lsa ham rasulullohni o'sha ayollari sofiya siqilgandan yahudiyligini qo'msab qolibdi degan kelmadi unaqangi rivoyat do'stdan ham dushmandan ham yahudiylar ham topolmaydi unaqangi rivoyatni yoki juvali onamiz siqilib ketib cho'rlikdan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallamga majburan xotin bo'lib qolib keyin qiynalib ketibdi o'sha eski o'zini bani mustalaqdagi qabiladagi hayotini orzu qilib qolibdi degan gap keldimi hech qayerda kelmadi mana shu narsa ochiq dalilki hatto ayollar ham kerak bo'lsa islomda cho'ri bo'lib bo'lsa ham yashashlikni afzal ko'rgan boshqa bir jamiyatda hur bo'lib yashashlikdan chunki islomda ijtimoiy tabaqa degan narsa yo'q ya'ni sen qulsan deb bunday de, uni de, chetga olish tepadan unga nazar solish yoki men hurman deb o'zini baland olish unaqa narsa yo'q hamma islom soyasi ostida o'zini teng huquqlari bilan foydalanib yashaydi islomda bitta oiladek yashalinadi masalan qullar bilan hojalar yoki chuvrilar bilan hojalar mana qarang islom chuvrilarga qanaqangi katta sharaf berdi ularni bolalari xalifa bo'lib ketdi xalifa mutavakilni aytdik xalifa mo'tasimni aytdik va boshqalarni aytdik halifa xorunil vosiqni bular hammasi chu'rilarni bolalari edi o'g'illari xalifa bo'lib ketdi buni hozir hur hayot shunaqangi huquq bera berolyaptimi berolmaydi hech kimga masalan prezident bo'lish prezidentlarni bolalariga nasib qiladi bu qishloqdan chiqqan bitta odam prezident bo'lishligi u ko'tarilib ko'tarilib borishligi uni bir kattakonlari bo'lmasa orqasida qiyin narsa mana hur hayotda hech qachon hozir odamlar past tabaqadan ko'tarilib tepa tabaqaga yetishligi qiyin narsa ammo islomda cho'ri bo'lsa ham uni bolalari oxiri xalifa bo'lib ketdi mana qarang ana shunday qilib qullar oila bilan birga yashardilar cho'rlar xotinlar bilan birga yashardilar bitta oiladek bo'lib ularni vojibotlari huquqlari bo'lardi hamma qatori ularni ajratilmasdi ana shuning uchun ham musulmonlar bu olloh bergan ne'matlardan islomni avvalida to'g'ri yo'l bilan foydalandilar qing'ir qiyshiqsiz inson zoti ergashishi kerak bo'lgan yo'l bilan foydalandilar endi masalan uzoqdan olib kelyapti nima demoqchilar hozir mavzuni oxirida aytilinadiki abbosiylarni qulashligiga sabab bo'lgan mana shu uchinchi sabab ular qullar chu'rlar mol mulklarni juda ko'paytirib yuborib o'zidan ketib qolganligi deyilnadi endi bu yerda yuqorida aytganimizdek bir gumroh chiqib savol beradi savol bersa ham mayli u tana qiladi ya'ni sizlarga endi deydi mazza qilib yashash ham gunohmi deydi ana shuni tushuntirmoqchi bo'lyaptilarki agar maza qilib yashaganingda islomdagidek maza qilib yashasang huquqlarni ado qilib u gunoh emas lekin qilolmaysan uncha munchaga mana sahobalar qullar bilan cho'rilar bilan huquqlarini berib o'zini bir farzandidek ko'rib ularni aka ukasidek ko'rib yashagan hech qachon u uchun ularga bir malomat qilinmagan qullari ham cho'rilari ham borligi keyin yana odamlarni taltaytirgan narsalardan biri olloh o'zi bir istagan iroda qilgan bir hikmatlar uchun futuhotlar to'xtab qoldi bu ham odamzodni taltaytiradi jang to'xtab qolishligi ya'ni musulmonlar hayotda vazifalarini komil bajarib tugatmadilar hali yani yer yuzini fath qilish kerak musulmonlar u mana arab o'lkalarinigina emas musulmonlar yer yuzini fath qilish kerak bu g'oyani kattaligini ko'ryapsizmi lekin unday bo'lmadi haligacha ham bir ming to'rt yuz yil bo'ldiki butun yer yuzi fath bo'lmadi hali ham bu illoki o'sha mana iso alayhissalom zamoniga borib mahdiy zamonlariga borib shunaqa bo'ladi endi olloh o'shalarga nasib qilgan ekanda shuning uchun ham to'xtadi fua mana abbosilar man, zamoniga kelib ammo zolimlar bor edi baribir rumda boshqa joyda katta katta tog'utlar bor edi hukmron edi a musulmonlar jihod to'xtagandan keyin nima qiladi tabiiyki o'zining xos hayotiga qarab ketdilar ya'ni ish tirikchilik qilish kerakku avvalda musulmonlar jihodi ortdiku ko'rgan endi jihod to'xtagandan keyin xos hayotiga ketdi deyapti hamma ki o'zini ishiga ba'zilar o'zini tijoratga urdi tijoratini o'stirdi bundan dunyosiga ham foyda topdi oxiratiga ham foyda topdi solih amallar sadaqalar qilib chunki islom da'vat bilan tarqagan bo'lsa jihod bilan tarqagan bo'lsa tijorat bilan ham tarqadi mana aytamiz indoneziya tomonlariga islom tojirlar orqali borgan ular tojirlarni urf odatini muomalasini axloqini ko'rib odamlar ta'sirlanib bir da'vat bo'lgan ular ham lekin endi qarang qachon bu uchinchi darajada jihod da'vatdan keyin tijorat bilan fath qilish va ba'zilar esa yerga o'zini urdi shunday qilib jihod to'xtagandan keyin yerga o'zini urdi degani dehqonchilikka ya'ni u ham yerlarni tiriltirdi obod qildi va o'ziga manfaat keltirdi ummatga ham xizmat qildi yer boyliklarini taqdim qilib ba'zilar o'zini ilmga urdi jihod to'xtagandan keyin va olloh xohlagandek erishadigan narsasiga erishdi mana shuning uchun ham abbosiylar zamonda ulamolar qaynab chiqqan har bir nimada mahallada ulamo bo'lardi o'sha zamonlarda ana yani shunday bo'lib jihoddan yani keyin jihod to'xtagandan keyin insonlar o'zini ilmga urdi ilm faqat bu shar'iy ilm emas har qanaqangi ilmlar dunyoviy ilmlar ham hammasi ana shu abbosiylar zamonida chiqqan va ilmni barakasi bilan oldinga yurdilar ya'ni rivojlandi davlat va o'tgan ummatlarning kitoblari tarjima qilindi masalan yunon kitoblari yevropadan uh, kelgan ana shunaqangi yahud nasoniylardan kelgan kitoblar ana buni bir yaxshiligi ham bor bir yomonligi ham bor yaxshiligi musulmonlarga dunyoviy ilmlar kirib keldi shundan matematika mana astronomiya fizika kimyo uh, handasa ilmlari degan narsalar kirib kelgan yomon tomoni o'sha ilmlar bilan qo'shilib aqidaga putur yetkazadigan falsafa mantiq ilmlari ham kirib kelgan nasroniylar yahudiylarni dinini buzgan ilmlar bular bizni dinimizda ham buzdi mana bular shundan mana ahli bidatlar kelib chiqdi falsafadan shunday qilib ilm rivojlandi va abqoriyatlar otilib chiqdi abqoriyatlar degani ya'ni bir daho aqlli odamlar otilib chiqdi har xil ahkomlar istebod qilindi va g'oyatda ahamiyatli ishlar istebod qilindi va qarabsizki hokimlar ulamolarni o'ziga yaqin olib ularni shijoatlantirishlikni boshladi yani hozirgi zamonda ham borku bu narsa masalan katta bir fizik kimyogar bo'lsa o'shani hamma davlatlar o'g'irlab ketishga harakat qiladi yoki o'zlashtirib yuborishga chunki undan foydalaniladi miyasidan ko'p ixtirolar qiladi u kashfiyotlar qiladi qurol yaroq ishlab chiqaradi yaqinda man, mana eronda bir atom yadrosi bo'yicha professorni isroil o'ldirtirdi suiqasd qilib ismi nima edi esimda qolmadi mana demak shuni bildiradiki mana haqiqatdan ham dunyoviy bo'lsin diniy bo'lsin ulamolarda ahamiyati katta yadroviy qurol bilan mutaxassis bo'lgan bir professor yetishib chiqishligi oson narsa emas u kamida bir yigirma yil o'ttiz yil tajriba kerak u narsaga isroil eronlik ana yani shunaqangi professorni yadro professorini o'ldirtirib yubordi aytmoqchimanki qadimda ham abbosiylar ana shunaqangi ulamolarni diniy bo'lsin dunyoviy bo'lsin ular o'ziga yaqin olib ularga imkoniyatlar qilib berishgan yani, ixtirolar kashfiyotlar qilishligiga balki kerak bo'lsa hokimlar musobaqalasha boshladi deyapti mana hozir ham shundayku mana shimoliy koreya russiya xitoy amerika musobaqalashadi tinimsiz bir biri bilan bir, qurol yani, ishlab chiqarish bo'yicha va maktablar tashkil qilindi kutubxonalar ya'ni va unga yordamlar berildi davlat tomonidan ahli ilmga ana shu kutubxonalar bo'ladida keyinchalik bog'dodga mo'g'ullar bosib kelgan paytda hammasini bu kitoblarni daryoga oqizib yuborgan bu bir yomonlik asli shuncha ilm ma'rifat oqib ketdi lekin bir hisobdan yaxshilik bu chunki o'shani ichiga qo'shib hali aytganimiz ko'p falsafa mantiq kitoblari ham oqib ketgan va alhamdulillah biz shuncha kitoblar mo'g'ullar daryoiga oqizib yuborgani bilan qur'on sunnatimiz oqib ketmadi shu qolsa bo'ldi bizga qolganini topsa ekan mana topilinyapti ham qur'on sunnat yo'qolib ketmadi demak hech qanaqa bu zarar bo'lmadi bu aksincha tozalandi bir ummat ya'ni shunday qilib hokimlar ahli ilmlarga yordam taqdim qilardi ammo ba'zi ulamolar umuman davlatni yordamini rad qilardi qabul qilishmasdi ya'ni bu shar'iy taqvodor olimlar masalan imom ahmadga şey o'xshagan umuman davlatdan yordam olmaganlar shunday qilib bu ilmning natijasidan katta bir boylik qulay hayot mulkul yaxshiliklar kelib chiqdi va hamma davlatlarni poytaxti xilofat markazi ilm ma'rifat tarqalgan markaz bo'lardi masalan bag'dod desa odamlarni ko'z oldiga hozirgi zamonda mana garvard universitetlari qanaqa odamlarni ko'z oldiga keladi amerikada boshqa joylarda ana o'shanaqa ko'ziga kelgan ko'z oldiga kelgan bog'dod desa katta bir ilm ma'rifat markazi bo'lgan ha ilm ma'rifat tarqatiladi ba'zi hokimlar bo'lsa binokorlikka o'zini urdi shunday qilib masalan tarixda mana qolgan bizni o'lkalarda ham haligacha turibdiku registon maydoni deyiladi va boshqa mana hindistonda mahal o'zini ko'rsatishni işte, hamma nima bilandir bo'lsa ham o'zini ko'rsatib qolishga harakat qilganda kimdir ilm ma'rifat bilan kimdir bir bino quruvchilik kuru, bilan ilm hovlilari qurdi ba'zilar ba'zilar qasr qurdi ba'zilar masjid obod qildi katta katta masjidlar ba'zilar xonaqalarga asos soldi xonaqalar degani yo'llarda hozirgi zamonda mana benzinxonalar va boshqa shunga o'xshagan joylarda musofirlar to'xtab o'tadigan joylar qilib qo'yilnadiku oshxonalar e, tijorat markazlari o'shani qadimgi zamonda karvonlar o'tadigan yo'llarda xonaqalar deb nomlangan o'tirib o'sha musofirlar o'sha yerda dam olib ketishligi uchun qilib qo'yilgan va buni ortidan ham albatta pul ishlangan teginga qilinmaydi u teginga kirmaydi odamlar u yerga ya'ni qarabsizki shunday qilib hayot rivojlanib ketdi mana hozir ham shuni rivojlanish deb davo qiladida odamlar masalan kufr yurtlariga borsangiz hamma biladi hech kimga sir emas bu narsa oddiy bir benzin solishga kirsangiz ham bir joyga yo'l yo'lakay u yerda albatta bir oshxonalar bo'ladi supermarketlar kirib xullas ming kilometr joyga safar qilsangiz ham yo'lda hech narsani yo'qotmaysiz hech narsadan' ya'ni qiynalmaysiz har qadamda bitta ana shunaqangi qulay qulay dam oladigan joylar bo'ladimi yoki bir supermarketlar deysizmi hamma narsa yo'l yo'lakiy topilib ketaveradi bir narsani ko'tarib yurishga hojat yo'q endi musulmon o'lkalarga borsangiz shu darajada qiyinchilikki yarim yo'lda kerak bo'lsa benzin topolmay qolib ketasiz ana shunda odamlar so'kaoradi ey o'rgildin bunaqangi hayotingdan deydi arablarni hayotidan musulmonlarni hayotidan va rivojlangan davlatlar yoqadi ana shunda biz mana shuni aytyapmiz bu to'g'ri qiyin ana shunaqangi hayot musulmonlar o'lkalaridakida va narigi hayot oson kofirlar o'lkalardek har qadamda bir qulayliklar lekin u aslida odamzotni boshiga yetadigan hayot o'sha hamma narsa ha desa ma deb oldida muhayyo bo'lib turish odamni ya'ni abbosiylar ham mana shu joyga borganda yiqilgan shunday qilib ularni rivojlangan hayoti mutaga aylanib ketdi maishatga ya'ni bu aslida mevalar ya'ni ana shunaqangi yaxshi hayot bundan avval asrlarda o'tgan hayotning natijasi xolos bu ya'ni qiynalib joni bilan qoni bilan shu ummatga yaxshi kunlarni taqdim qilib ketgan odamlarni sahoba tobinlarni mehnatini mevasi bu bu ularni o'sha zamonda yashayotgan odamlarni o'zini chiqargan natijasi emas masalan siz ota tarzda bir daraxt ekasiz to'g'rimi ehtimol o'shani mevasini siz yeyolmaysiz daraxtni mevasini bolangiz yeydi bu ham mana shunga o'xshagan sahoba tobinlar ekib ketgan mana shu islom daraxtini mevasini keyingi keyingi avlodlar yedi mana keyin ular o'zidan ketib qoldi hamma vaqt shunaqa bo'ladi hatto shar'iy mezonda ham bitta odam chiqadi qiynalib ilm oladi ilm beradi kitob yozadi o'sha uchun zulmga uchraydi shayx bo'lib yetishadi masalan uni mevasini keyin keyin qarasangiz mana ortidan bolalari qolib suv iste'mol qilib yeb ichib yuradi hamma vaqt shunaqa bo'ladi va saudiyada oli savudni qarang masalan yoki ularni yonidagi oli shayxni qarang bular bu taxtga o'tirib olib oli savud bo'ladimi oli shayx bo'ladimi muhammad zuiyoti nima ko'rdi hali ular taxtga o'tirib olib mashat qilib hech narsa ko'rgani yo'q ana shu muhammad ahobni qiynalib jihod qilib qiynalib da'vat qilganligini mevasini yeb yuribdi ya'ni endi eng yomon tomoni shu avlod kelsada endi tasavvur qiling uni o'zi shunday oyoqqa turg'izgan asos bo'lgan unga islomga tupursa endi ana shunday odamni alami kelar ekan shunday qilyapti ham hozir ana shunaqa qilib otasini ortidan kun ko'rib o'zi bir katta mansabga erishib oladida keyin uni o'sha mansabga olib kelgan islomga tupurib yotadi qarasangiz ha bu islomiylar jonga tegdi ko'payib ketdi bu islomiylar bilan nima bo'ladi qorin to'yamidi eshitasiz bu narsani ko seni shu yerga kim olib keldi o'zi mana savod hozir islomga kurashib yotibdi oli shayx bilan ikkalasi birlashib borib a seni shu yerga o'zi kim o'tqizib qo'ydi islomdan boshqa ota bobong shu islom ortidan shu yerga o'tirdiku endi katta bo'lib mana ularni shu yerga olib kelgan islomga tupuryapti bular abbosiylarda ham shunga o'xshagan narsalar sodir bo'lgan baribir ham ya'ni odamlar o'zlaricha rivojlangan kishilar bo'lib keyin bunaqa yashash kerak mana bunaqa rivojlanish kerak bu bilan bo'lavermaydi hamma narsa qur'on sunnat bilan degan toifalar mana imom ahmad zamonida chiqdiku ahmad ibn abu duad imom ahmadga qarab aytgan hamma narsa senga qur'on sunnat bilan bo'ladimi degan u ahmoq qarang tushunmaganda aslida seni shu yerga olib kelib qo'ygan qur'on sunnatku imom ahmad shunday deganlar axir din qur'on sunnat bilan boshqa nima bilan qoyim bo'ladi deganlar dunyo ham xuddi shunday aslida bizdagilar ham faxrlanadi mana bizni ota bobolarimiz temuriylar deydi mana dunyoga dong'i ketgan al buxoriylar deydi keyin kelib islomga tupurib yotadi o'zlaricha agar islom bo'lmaganda al buxoriylar qayerdan chiqardi temuriylar qayerdan chiqardi islom olib chiqdiku bularni hammasini shunday qilib mana ba'zi odamlar o'zlarini o'yin kulgi lag'usiga berib ketdilar hattoki qo'shiqchilik rivojlandi qarang to'xlik bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladida sho'xlik bo'ladi va lahn rivojlandi ya'ni ohang ohangrabolar aroq ichishlar rivojlandi va odamlar hayot girdobida yashardilar hayot girdobi ularni qayerga qarab aylantirsa o'sha bilan aylanaverardilar ya'ni nimaiki bir hayotda yangilik chiqsa ko'rko'rona o'shanga ergashib odamlar ana shu bilan uvillab chuvullab hammasi ovora bo'lib qolaverardida hozir ham qarasangiz xuddi shunaqa narsa mana mana yangicha yangicha yani ana shunaqangi hayot girdoblari chiqyapti odamlarni o'ziga tortadigan aqlsiz ongsiz keyin nima qilsa hamma bir ishni qilib ergashib ketaveradi hozirgi zamonda mana tiktok degan narsalar chiqyapti shunga o'xshagan yani, ijtimoiy işte, tarmoqlarda tamam odamlar bir bema'nilikni qilib bersa chiqib keyin hamma o'sha bema'nilikni qilaveradi nima qilinyapti bu yerda nima maqsad bor uni ortidan qiziq emas ana shunaqa bo'lib qolganda bir qo'shiqchi chiqsa hammasi qo'shiqchiga ergashib ketgan bir masxaraboz chiqsa hammasi masxarabozga ergashib ketavergan odamlar shunaqa bo'lib qoldi havoy xohishlari ularga nimani taklif qilsa o'sha bilan ovora bo'lib qolaverardilar deyapti lekin shuncha narsani yana ular qarang savol tug'iladiku vaqt qayerdan topadi buni qilishga maishatlarni ular ishlamaydimi ular xalq ya'ni o'sha zamondagi musulmonlar yoki ular buncha narsaga vaqt molni qullar hisobidan topardilar ya'ni ular mana bir yigirmatacha qul olib qo'ygan yigirmatacha cho'ri olib qo'yadi masalan ishla deydi keyin ularga ayollari cho'rlar ayolni ishini qiladi kiyim to'qiydi kir yuvadi odamlarni uyiga borib ki xizmatkorlik qilib yeradi kerak bo'lsa va erkak qullari bo'lsa dehqonchilik qiladi temirchilik qiladi najjorlik qiladi hamma kasbni qiladi ular bo'lsa faqat yotib yeydi arablar ana shunaqa qilib qolgan o'sha zamonlarda jihod sababidan kelib qolgan qullar va o'sha boshqa kofir millatlardan kelib qolgan asir qullar cho'rilar ana shularni ishlatib o'shalarni evaziga maishat qilib yashardilar bu qullar ularni ishlab chiqarish asbobi edi hozirgi zamonda bir odam masalan bir to'rtta beshta işte firmasi bo'lsa boyvachcha bo'lib ketadiku yotib yeyveradi u avvalgi zamonda shunaqa qullar bo'lgan ya'ni hamma ishni işte o'shalar qilgan u qul janivarni uni yedirsangiz ichirsangiz bo'ldi uni kiydirsangiz unga oylik bermaydi boshqa qilmaydi shunday qilib ular o'zini lag'usi bilan va ahmoqliklari bilan mashg'ul bo'ldilar qullari esa shu narsalarga yordam berib ularga xizmat qilardi yerini ekinini ekib berardi qullari istagan san'atkorliklarini san'atkorlik qilib ya'ni bajarib berardi va hattoki cho'ri qizlari masalan qo'shiqchilik qilib bergan ularga va har qanday mehnat sohasida qullar ishlardi qora yani mehnatni hammasini qullar qilardida hech qachon u arablar o'zlari qora mehnat bilan shug'ullanmay qo'ydi qul bechoralar tegirmon toshdek ularga aylanardi ezilib ya'ni va ular bo'lsa natijani chiqqanini ular olardi ya'ni mehnatni bechora qul qiladi maishatni huzurida esa hoja ko'radi ana shu joyda endi yetib keldik abbosiylarni yiqitgan narsa mana shu islomda qulchilik hech qachon yomonlanmagan mana qul qilib odam ya'ni bir qul xizmatkor uh, olishi boshqa lekin uni ortidan ana shunaqangi maishatga berilib ketish yomonlagan tanbal ten, bo'lib dangasa bo'lib o'ligini ortib olib deydiyu o'sha bechora qulni ustiga o'zi hech ish qilmay zulm qilib unga ana shu uchun qarangda rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima uchun qizlari fotima roziyallohu anhu qo'lim yorilib ketdi ya rasululloh ikkita tosh bilan e, bug'doy o'rganimdan bitta xizmatkor bering deb kelganlarida bermaganlar nimaga bermaganlar chunki agar rasululloh sallallohu alayhi vasallam tirik bo'lib turib hali shunaqangi e, osongina osongina hayotga o'rgansa rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasli ertaga mana abbosiylarga o'xshagan zamonlar kelgandan keyin ular xalifalar bo'lib qolsa nima qiladi ular tasavvur qilyapsizmi rasululloh sollalloh alayhi vasallam hali tirik bo'lib turib hali unaqangi islom butun hayotga tatbiq bo'lmay turib odamlarga qulaychiliklar hali kelmay turib birdaniga shunaqa bo'lib qolsalar sung uhun rasulloh slloh alayhi vsllam ana shuni qizlariga ravo ko'rmaganlar uylariga borib senga men tasbeh aytishni o'rgataman deb tasbehni o'rgatib kelganlar kuch beradi senga bu deb bu rahmsizlik emas bu aksincha rivojlanish ana shunaqa bo'ladi mana hozir biz rivojlangan deyayotgan yaponiya aytamizku buni yuz yil avval bundan yuz yil ham bo'lmagan bo'lsa kerak qanaqa qiynalib yashagan bilamiz hammamiz guruch yeb yashashgan qiyin hayot sovuqlarda qorlarda shuni evaziga rivojlanib o'tiribdi bugun rivojlangan davlatlarga qarasangiz yiqilyapti shunday qilib mana ular qullarni hisobidan yashay boshlardilar shunday qilib qullar baxti baxtiqaror bo'lib ketaverardi kundan kunga hojalar esa baxtli bo'lib ketaverardi va qarabsizki ana shu sababdan qullar ho hojalariga va hojalarini bu ishlariga gina qila boshladilar endi yani tabiiyda odam odamzodni alami keladi sizlar mazza qilib yashayverasizlar biz hamma mehnat qilaveramizmi deydi yani ana shu uchun islomda qarang odamga nima deyilgan qulingniga yeganingdan yedirasan ichganingdan ichirasan kiyganingdan kiydirasan uylanaman desa uylantirasan deyilgan uylanaman desa uylantirasan deyilgan qulini va agar ozod bo'laman pul topib kelaman desa qabul qilasan shu shartini deyilgan pulini olasanda ozod qilib yuborasan deyilgan agar chunki shunday qilinmasa u qullarni qalbiga hojalarga nisbatangina kiradi buni bugungi kunda hayotda biz qul va hoji tarzida emas hukumat va xalq tarzida ko'ryapmiz e, boylar yashayveradi hech narsa ularga qizig'i yo'q narx navo ko'tarildi ko'tarilmadi qizig'i yo'q boylarga to'g'rimi xususan davlatni odamlariga ular baribir yeydi ichadi ularga qizig'i kimga farqi bor narx navolar ko'tarilishligini tanqisliklarni xalqqa farqi bor masalan karantin qilib qo'yiladi karantinni bovochchalarga hech qanday yomon joyi yo'q ular shundoq ham puli kelib turibdi yashayveradi puli kelmasa ham yashayveradi bosib qo'ygan kimga qizig'i bor uni yomon tomoni kunlik ishga ishlaydigan odamlarga uni yomon tomoni bor ana yani shuni aytyapmizki avval abbosiylar zamonida qullar va hojalar tarzida mana shu narsalar o'rtada gina paydo qilgan bo'lsa shundan urushlar chiqib ketgan keyinchalik hozirgi bizni hayotimizda xalq bilan davlat o'rtasida ana yani shuna katta tafovut kelishmovchiliklar chiqishligiga sabab bo'ladi a bu nodon hukumatda o'tirib olganlar o'ylaydiki bu odamlarni islomiylashib ketishligidan chiqadi qo'zg'olonlar deb o'ylaydi odamlar kofirlashib ketgan taqdirda ham chiqib yotibdi agar shunaqangi zulm bo'lsa mana buni tasdiq aytyapmizku mana fransiyani qarang italiyani qarang odamlar qiynalgandan keyin musulmon bo'ladimi kofir bo'ladimi qarshi chiqadi davlatga rossiyada qancha namoyishlar bo'ldi to'g'rimi bosib bosib qama qama bilan tinchitib yubordi davlat kuch kattaligi uchun ya'ni demak xalq musulmon bo'lsin kofir bo'lsin aqida bo'lsin aqida bo'lmasin salafiy bo'lsin motrudiy bo'lsin undan qat'iy nazar odamlarda ana yani shunaqangi hayotda boyigan boyib ketaveryapti qolgan esa yerga kirib ketaveryapti kambag'al bo'lib mana shunaqa hayot bo'lib qoldimi o'z o'zidan odamlar norozi bo'lib qo'zg'ongangacha boradi keyin bular islomdan ko'radi buni yani ana shuning uchun payg'ambarlar aytganda haligi payg'ambarlarga qarab sizlar keldinglar balo boshlandi desa kofirlar payg'ambarlar aytardiki toirukum makum sizlarga eslatma berilsa balo kelarkanmi sizlarga balo kelayotgan bo'lsa o'zingni shumligingdan kelyapti balo deyishgan so'ngra qullar harakatlari boshlandi mana shundan keyin abbosiylar ichida mana iroqda qullar qo'zg'oloni bo'lgan keyin tabiiyda odam jonidan o'tib ketgandan qo'zg'olon qiladi va qo'zg'olon qildilar va shunday qilib fitnalar va balolar chiqa boshladi mana shu o'yin kulgi ichidagilar jamiyatda ular shu uh, darajada zohir bo'lib ketdilarki hattoki abbosiylik asrini siymosini ularga nisbat beriladigan bo'lib ketdi ya'ni aytmoqchiki shu darajada ko'paydiki bular abbosiylar zamonida bir qarashda shunday abbosiylar tarixiga qarasangiz s şun, hamma shunday bo'lib ketgan ekan deb o'ylaydigan darajada aslida unday bo'lmagan yani, yaxshilar ko'p to'g'ri lekin ko'payib ketdi mana shunaqa darajada buni misolini hozirgi kunda mana yuqorida aytganimizdek saudiya quvayt imorot ana shu davlatlarda ko'rasiz shunday boring saudiyaga boring dubayga boring oddiy ishchilarni arabligini topmaysiz makkaga boring makkani oldidami madinadami atrof boshqa joyda umuman arab zoti bir qora ishchi bo'lib yurganini ko'rmaysiz yoki bir, bir filippin bangladesh pokiston do'konda o'tirganlar ham shu kabani atrofida boshqa joyda kabani ichida supurib yurganlar ham shu bironta saudiya odam shu ishni qilayotganini topmaysiz arab odamni yani mana shu darajada de rivojlanib ketgan ular ki. hammasi simirib o'tirsa turaolmaydigan tursa o'tir olmaydigan bo'lib katta katta moshinalarni minib mana shunaqa qilib yurgan dubay ham xuddi shu ahvol ommatan mana shunday yup bo'lib ketgan ki. bor to'g'ri chekka chekka joylarida yaxshi odamlar ko'p lekin ommatan bunday qaraganda yani ana shunaqa hayotga aylanib qolgan zodagon hayot shuni ortidan ularda kelib chiqqan bir kibrni qarang mana o'zlaridan boshqani odam hisoblamay qo'ygan ular arablar ya'ni saudiyaliklar xususan dubay ham shunaqa va bu zodagonlikni ba'zi odamlar keyin johillikdan uh, avval o'tgan uh, rivojlanishliklarga nisbatini beradi ya'ni aytmoqchiki ba'zilar keyin mana shunaqangi narsani islomga nisbatini beradi hozir ham xuddi shunaqa mana musulmonlarni ahvoli deydida de sizga saudiyadagi ana shu so, qorin qo'ygan mutakabbirlarni ko'rsatishadi e uni islomga nima aloqasi bor desangiz tushunmaydi ana a shularda mana arablar deydi o'sha so, payg'ambarini avlodlari shularda deydi dubayda de ko'rsatishadi sizga mana deydi arablarni ahvoli yangi yil qilishini qara bulari deydi bu musulmonlarni so, ahvolini deydi nima aloqasi bor bu arablarn dubay arablarini musulmonlarga desangiz ha o'sha sen aytayotgan sahobalaringni navaralarida shular deydi ha to'g'ri ehtimol navaralaridir ham lekin u odamni qilgan ishi bunaqangi buzilib ketganligi islomni aloqasi yo'q u narsani islomga odamlar aytyapti johilligidan ana shu abbosiylar zamondagi maishat yeb ichish cho'rlik choriyalik qo'shiq shu narsalarni islomga nisbat beradi deyapti musulmonlar ana shunaqa deb unaqa emas musulmonlar o'tdik qanaqa bo'lganligini tarixda bu o'zi kimga yoqadi bunaqa muomala ayting masalan sizni olloh asrasin bir farzandingiz betarbiya bo'lsa bu gohida inson qancha harakat qilmasin shunday bo'lishi mumkin payg'ambarlarni bolalari shunaqa bo'lgandi ba'zan chunki mana nuh alayhisalomi bolasi shunda sizga kelib bir odam shunaqa desa yoqadimi sen qilgansanda shuni desa men nima qilay men qo'limdan kelgan tarbiyani berdim urushdim so'kdim odam bo'lmadimi nima qilay desangiz yo sen bu sendan bo'lgan shu bola sen o'zing ham shunaqa ekansanda deb turaversa bir odam sizga yoqmaydi to'g'rimi allohni taqdiri endi nima qilay deysiz hidoyat beramanmi bunga ana shunga o'xshash bu payg'ambarni avlodi bo'ladimi sahobani avlodi bo'ladimi buzilib ketsa uni payg'ambar sahobalarni nima aloqasi bor bunga islom ayblanmaydi bu uchun bu zodagonlik kibrdan boshqa narsa emas va fasoddan boshqa narsa emas buning natijasidan ummat zoyi bo'ldi ummat quladi hech ham rivojlanmadi bu nafaqat ularni o'zini qulatdi ya'ni abbosiylarni balki ummatni qulatdi bu abbosiylarni o'zini qulatsa qani edi abbosiylar islomni ramzi emas ular o'lsa islom o'ldi degan ummatni umuman zarar berdi bu narsa chunki agar bir kishi olloh ne'mat berganda allohni ne'matlarini olib uni haq yo'lga ishlatsa olloh buyurgandek qilib bu haqiqiy rivojlanish deyiladi yaxshi narsa bu agar o'zining havosi yo'liga ishlatsa olloh bergan ne'matlarni mana bu ne'mat unga ne'matga aylanadi ne'mat degani ya'ni balo ofatga aylanadi va buning oqibati esa yomonlik bo'ladi faqat u odamning o'zigagina emas balki butun ummatning shaxslariga yomonlik bo'ladi chunki ular uning qo'lidan ushlamagan bo'ladi ya'ni ey qayerga qarab ketyapsan deb uni to'xtatmagan bo'ladi uni adashuvidan tiymagan bo'ladi va bu narsa borib bar borib butun ummatga halokat balo kelishligiga sabab bo'ladi buni o'tgan ummatlar tarixida ko'p ko'p olloh bizga hikoya qilgan qur'on tafsirida mana o'tyapmiz bularni qayerdaki olloh haqqa qarshi kurashganlarni zikr qilsa qola zikr o'sha shaharda o'zidan ketgan zolagonlar deb gapiradi nima uchun chunki ana o'shalar ummatni boshiga yetadigan odamlar va shunday qilib mana ollohni amri keldi oxiri abbosiylarga ham rad qilib bo'lmas amri keldi o'ldirilganlar o'ldirildi mo'g'ullar qo'lida tug'yonga ketganlar tug'gonga ketdi hammaning ishini oxir oqibat kelib dushman egalladi ya'ni mo'g'ullar ana shuning uchun ham olloh aytadi quronda mana an'om surasining bir yuz yigirma to'qqizinchi oyatida ana shunaqa biz doim aytamiz qur'on an tafsirida yani ana shunaqa degani bu hech kimsani ajratmaydigan ollohning bir sunnati degani ilohiy qonuni ya'ni musulmonmi u kofirmi u arabmi ajammi kimsa ajratilmaydi undan yani ana shunaqa bo'ladi deydi olloh shunday qilib biz bir zolimlar ustiga boshqa zolimlarni olib kelib tashlaymiz ular kasb qilgan ishlari uchun deydi demak musulmon zolimni ustiga kofir zolimni olib kelib tashlaydi ollo yo men musulmonman menga olib kelmaydi deb xotirjam bo'lmaslik kerak olib keldi ham mana abbosiylar musulmon zolim edi zolim bo'lsa ham lekin kofir zolim mo'g'illarni olib kelib tashladi olloh solibiylarni olib kelib tashladi xristianlarni xristianlarnii hech kimni bu yerda shoxi yo'q menga tushmaydi bu oyat deydilgan xullas mana bu uchinchi sabab bo'ldi xulosa qilib aytsak demak yaxshi yashash gunoh emas faqat huquqlarni ado qilib yashash kerak to'xta degan joyda to'xtashni bilish kerak va tambal bo'lib ketmaslik kerak yaxshi hayot ortidan bu narsalarga kafolat berish qiyin narsa shuning uchun ham aytyapmiz harom bo'lmasada rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlariga bitta xizmatkor bermaganlar tushunarlimi emas mana lekin qiyin unaqangi yaxshi sharoitlarda hamma narsaga odam yashab turib keyin yana islomdagi xizmat qila olishligi iloji yo'q odam buziladi buni bir tasdig'ini qarang oddiy misolini hamma mana o'zi hayotida yaxshi kunlar ko'radi bir bir hafta o'n kun maishat qilib yashang keyin avvalgi holatda qilayotgan ishingizni davom ettirolmay qolasiz masalan toli bilimlik vaqtimizda ko'rganmizda o'qiyversak o'qaverardik har kun o'qish bo'lsa har kun o'qish agar bir to'rt kun bir oy bioga dam olishga borib kelsak keyin kelgandan keyin dars boshlash qiyin bo'lib ketadi yaxshi ko'rasiz dars qilishlikni hech yomon ko'rmaysizlar birov urgandan so'kkandan dars qilmaysiz o'ziz ixtiyoringiz bilan qilasiz lekin odam ozgina ana shunaqangi mashat qilgandan keyin o'z o'zidan avvalgi g'ayrat yo'qoladi ana shu uchun ham aytyapmiz agar olloh sizga qiyin hayotni taqdir qilib qo'ygan bo'lsa bu alhamdulillah deyish kerak bu yaxshi sizga olloh maishat hayotni berib ana shuni ichidan o'zingni o'zing tarbiyalab ol deganidan ko'pchilik shunda bir rad qiladi ha sen deydi maishat hayot kelsa buzilib ketadigan bo'lsang demak o'zingni iymoningga ishonmayapsan ekanda deydi ha bunda savol bu odamlarga rasululloh sollallohu alayhi vassallam qizlariga bitta xizmatkor bermaganlarida qizlarini iymonlariga ishonmaganlarmi ahmoqlarni gapi bu gap men iymonimga ishonaman shuning uchun maishat qilaveraman deyish iymoniga ishonaman degan odam aslida qo'rqish kerak men unaqa hayotga kirishdan qo'rqaman deyishligi kerak iymonni agar xatari bo'lsa odamga shunaqa ya'ni ahamiyati bo'lsa demoqchiman endi to'rtinchi sabab abbosiylarni qulash sabablaridan botiniylar harakatlari botin degani o'zimiz tilida ham botin degan so'z bor ichki degani botiniy harakat degani ichki tuyg'ularni idao qilganlar harakatlari ya'ni ular shunday bir islomdan idao qilib chiqqan bir firqalar bor hamma narsani botini bor zohiri bor sen zohirni tushunasan botini tushunmaysan e, ko'pincha hozirgi ahli biddatlarda ham shu gaplarni eshitasiz sizlar juda yuzak qaraysizlar hamma narsaga deydi masalani tagida boshqa gaplar bo'ladi deydi yuzak baho berma hamma narsaga deydi va hokazo masalan islomda hijob buyurilgan to'g'rimi shunda bir aqlli keladida aytadiki a ah, hijob arablarni diyoriga tushgan chunki ularda chang bo'lgan deydi rostdan harakacha qarasangiz arablarni xristiani ham boshiga ro'mol o'rab yuradi yuzini yopib yuradi qo'liga qo'lqop kul kiyib yuradi ayollari ham nima uchun chunki oftob urib ketadi agar shunday qilmasa chang to'zon yorib yuboradi terlarni arab diyorlarida ana shundi ko'radida bu aqlli qo'shniniochdagi aqlli kelib sizga davo qiladi ey sen deydi qur'ondagi hijob yoki hadis deb ko'p gapirma deydi buni sen ichkaridagi uni boshqa hikmatini tushun deydi botinini undan maqsad ayollar arab diyorida xunuk bo'lib ketmasligi uchun shunday qilingan bizni diyorlarda alhamdulillah unaqangi chang to'zon qaqshatqich unaqangi oftoblar yo'q deydi bizni diyorlarda shuning uchun shart emas u hijoblar ro'da opaga o'xshab o'ranib yurish deydi ana shunaga o'xshagan tushunchalarni gapiradiganlarni botiniylar deyiladi hamma narsani botini bor zohiri bor xullas suflarni bir ko'rinishi u ham ai hattoki shu darajada bir narsalar borki mana soflarni botiniy harakatlarida zikr qilish indamay o'tirish zikr qilish deydi ular masalan bunday haligi cho'nqayma kasaliga uchragan tovuq kallasini qiyhaytirib o'tiradiku ko'rsanglar mana ana shunga o'xshash kallasini qiyshaytirib yuragiga qarab o'tiraveradi hech narsa demaydi hech narsa qilmaydi shu zikr ekan nima qilayapsan cho'nqaymaga o'xshab kallangni qiyhaytirib desa zikr qilyapman deydi shunday ko'zini qiri bilan qalbga qarab o'tirsa o'sha zikr ekan o'sha o'sha darajaga yetar ekan borib bor u deydi subhanalloh alhamdulillah deb tilingni ovora qilib yuradigan u sen san hali boshlang'ichsan sen deydi unda rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshlang'ichmila biror joyda rasululloh salllu alayhi vsallam yuraklariga qarab zikr qildilarmi hamma vaqt tillarida zikr qilganlar qimirlatib soqollari qimirlardi deyilngan mana shunaqa toifalarni xullas botiniylar deyinadi hu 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 deb to'tqushga o'xshab ana shu haligi qushga o'xshab huvillab yuradi ular nima deyapsan desangiz hu deganda hu degani u degani ollohni nazarda tutyapman deydi ha hu ha hu qilib yuraveradi keyin endi ularga o'xshaydi hu degani tagida ollohu degan ha olloh desang bo'lmaydi bunda desangiz yo ollohdan ham kuchli bir istiloh bu deydi ya'ni ollohdan ham kuchli degani ya'ni ollohu akbar subhanalloh deb zikr qilish bu boshlang'ichlarni zikri deydi sen borib borib deydi hu desa ham o'zi ollohni tushunadigan bo'lib ketasan deydi nimani ko'rsatsa ko'zingga olloh ko'rinaydigan bo'lib ketasan deydi keyin huv desa birdan olloh hayolinga kelaveradi deydi bular aslida islomni buzish uchun paydo bo'lgan toifalar mana aytyapti bu botiniylar harakati asli siyosiy harakatlar ular diniy mas ular ya'ni dinni niqob qilgan o'ziga lekin maqsadi ularni islomni egallash ya'ni xalifalikni markazini egallash bo'lgan ular uni maqsadi ularni islomni yo'q qilish aslida sufilarda ham mana shundan nasibasi bor shuning uchun ham hamma islomga kurashayotgan davlatlarni qarasangiz har qanaqangi islomiy firqalarga kurashadi illo suflarga ruxsat berib qo'yadi rusiyani qarang mana madhalisi deysizmi sadhalisi deysizmi salafiyi vahobiyii matrudiymisiz hanafiymisiz kim bo'lishingizdan qat'iy nazar sizga dindor bo'lsangiz kurashadi illo suf bo'lsangiz qo'yib beradi sizga dubayni qarang mana suf bo'lsangiz qo'yib beradi boshqa davlatlar o'zimizda ham xuddi shunaqa sufi bo'lsangiz soqol qo'yib yursangiz ham bo'ladi mahs kovush kiyib yursangiz ham hech kim sizga hech narsa demaydi su mumkin chunki biladi u o'rganib chiqqan ular dinga kurashayotganlar mana bu botiniylar harakatlari sufilarda ham shunda bir qamchi bor deyapmiz botinliylikdan ular ana shu aslida islomni buzish uchun chiqarilgan ular va ularni harakatlantirayotgan jamoatlar aslida qadimgi diniy jamoatlar bo'lgan masalan zardush o'shandan kirib qolgan ya'ni bu suflik yoki shunaqangi botinylik harakatlari islom kelib ularni nufuzini yo'q qilib yubordi ha botil dinlarni davlatini ham yo'q qilib yubordi lekin ularni sarqitlari qolgandi o'shalar o'sha eski dinlari davlatlarini qaytadan yangilab tiklashlikka tinimsiz harakat qilib yurardi masalan yahudiylar nasroniylar majusiylar uchalasi ham bular islom kelib ularni yo'q qilgandan keyin to'g'ri nasroniylik bilan yahudiylikni taktubi bilan yo'q qilib yubormadi islom lekin nufuzini zaiflashtirdi ammo majusiylarni davlati bilan yo'q qilib yubordi islom kelib mana iron hozirgi iron hududidagi fors davlatini va qolganlarini bo'lsa nisbiy nufuzini chekladi masalan yahudiylarni madinada nufuzini chekladi madina markaziy yahudiylarni yo'q qilindi madinada ular keyinchalik borib bar borib mutlaqo arab yarim orolidan yo'q qilindi yahudiylar alhamdulillah hozirgacha mana arab yarim orolida yahudiylar yo'q endi bugun bugun kirgiziliyapti mana bugun kecha bugun kirgizilyapti isroil bilan ittifoq qilib saudiya qatar dubay shu davlatlar sekin sekin olib kiryapti endi yahudiylarni shuningdek nasroniylarni ham yo'q qilindi arab yarim orolidan ularni boshliqlari rumliklar Bizant imperiyasi bilan urushildi va ularni shom diyorlaridan afrika diyorlaridan quvib ularni mana italiyaga olib borib tashlaindi istanbuldan ham quvib oxiri aslida bizda hozir mana islomiy o'lkalar hisoblangan shom diyorlari hammasi yahudiy nasroniylarni diyorlari edi xristianlarni lekin ular bugun mana qarang italiya o'sha tomonlarga ketib qoldi shuningdek majusiylar davlatini forsda yo'q qildi islom kelib. ana shu uch diniy toifalar ularni albatta o'sha qolgan qutgan davlatlari ular botiniylar harakatlarini zimdan harakatlantirib turgan kuchlar edi maxfiy kuchlarda ular quvvatlab turgan ya'ni majusiylar asosiy ularni o'sha markaziy harakatlantiruvchisi edi chunki ular o'sha fors diyorlarida majburan islomga kirib o'zlaricha munofiqona islomga kirib majusiylar islomni buzishga harakat qilgan harakatni de demak majjusiylar qilardi harakatga rejani yahudiylar tuzardi hozirgi zamonda ham xuddi shunday yahudiylar hech qayerda urushib yotgani yo'q qarang lekin ular urush rejalarini tuzadi olloh qur'onda aytib qo'ygan har qachon ular bir urushga olov yoqsa olloh uni o'chiraveradi degan demak ularni ishi shunaqa urush rejasini tuzib chiqadi nasroniylar bo'lsa yordamchi bo'ladi unga ha holigacha shunday moliyaviylashtiradi yevropa qarasangiz mana islomga qarshi urushayotganlarni moliyaviylashtiradi uh, Yahudilar rejani tuzib beradi majusiylar bo'lsa u qul bo'lib ishlab beradi subhanalloh haligacha shunday Mana shomda qarang kurtlar majusi aksari o'shalarni kurtlarni ular mana ishlab beryapti rejani yahudilar tuzib bergan kim bilan urush kerak qanaqa urush kerak va nima urushish kerak moliyaviylashtiraydiganlar bo'lsa yevropa suriyaga falonsim jo'natildi bunday bo'ldi bunday bo'ldi deb yotiladi qachon bo'lsa yevropada mana ya'ni yevropa xristianlar qadimdan islomga qarshi ana shu uchta jamoat ana shunaqa kurashgan ekan majusiylar askariy tarzda yahudiylar reja tarzida xristianlar moliyaviy tarzda, tarzda. E yoki o'sha axborot bilan quvvatlash va hokazo shunday qilib botiniylik harakati bu juda erta boshlandi faqat zaif edi va uning ta'siri cheklangan edi aslida rasululloh sollallohu alayhi vassallamn davridan boshlandi u botinylik harakati sababi endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida zamonida islomiy tushuncha odamlarda mavjud edi ularni ko'tarib chiqqan gaplarini odamlar umuman qabul qilmasdida iymon ilm aqida kuchli edi odamlarda ammo bu ha harakatlar sekin sekin islomni buzishni boshladi ichki tomondan mana abdulloh ibn saba al yahudiy degan odam islomni iddao qilib chiqdi buni ham tafsilotini o'tdik biz xuodinlar uh, siyratida undan keyingi -e, uh, umaviylar siyratida ham gapirdik -e adashmasam asosan siyratida -e gapirdik -e bu odam asli yahudiy bo'lgan abdulloh saba islomni iddo qilib chiqqan munofiqona va islomni ichkari tomondan buzishni reja qilgan bu odam o'tgandi kufaga bordi basraga bordi hech kim uni fikrini qabul qilmagandan keyin yangi islomga kirgan hali aqidani tushunmagan misrga ketdi abdulloh abu misrdan o'ziga odamlar to'dalab oxiri usmon o'ldirib ketishdiku bular boshligidagilar demak bular har doim mana shunaqa yangi bir islomga kirayotgan shunaqangi bir uh, islom haqida tushunchasi zaif bo'lgan odamlarni ovlashgan mana shunaqa qilib bu odam ko'chib yurdi shaharma shahar hamma yoqda fitnani qo'zib yurardi va hatto saidimiz usmon ib affan roziyallohu anhuni qatl qilinishiga odam to'daladi bu xolifa roshiddinni mana va endi bu odam o'zini qilayotgan ishlarini sahobalarni birini qanotida qilishligiga lozimligini oxiri ko'rdi ya'ni sen qilayotgan bu ishni işte, qaysi sahoba qilgan degan savol tug'ilardiku to'g'rimi har qanday bir oqil musulmon shu savolni beradi ahli bidatga birinchi savol shu bo'ladi sen qilayotgan shu ishni işte, sahobalar qilganmi deydi yoki sen qaysi sahobaga ergashyapsan deydi hamma ana shunaqangi savollar bo'lishligini bildi abdulloh shu uchun sahobalardan birini o'ziga parda qilib oldi niqob qilib oldi ya'ni va u o'ziga niqob qilaydigan shaxsiyat sahobani ali ibn abu tolib qilib tanladi anhu nega chunki qarasa u kishini ko'p afzalliklari bor keyin yana mazlum sahobiy u kishi u kishida mana birinchidan rasululloh sallallohu alayhi vasallamni kuyovi yoshligidan rasululloh sallohu alayhi vasllani yonlarida yurganlar iymon keltirib amakilarni o'g'illari rasululloh sallallohu alayhi vasallamni va hokazo ko'p afzalliklar bor xullas u, u kishida ya'ni hadislar bor masalan ali mendan degan rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytganlar shunday qilib ali ibn abu tolib roziyallohu anhuni o'ziga niqob qildi bu hatto borib borib ali roziyallohu anhuni ilohligini aytib boshladi iloh u yaratganimiz bizni deya boshlagan xristianlikni yahudiylar qanday buzgan bo'lsa iso alayhissalom bilan onalari maryamni iloh qilib yahudiylar buzgan shunaqa qilib islomni ham xuddi shu uslubda buzmoqchi bo'ldi ular qarang rasululloh solalloh alayhi vasallamni kuyovlari qizlari va nevaralari hasan husaynni ilohiylashtirishyapti ya'ni shuning uchun ham aytamizku biz shiyalik islom ichidagi xristianlik bu shuni yahudiylar o'ylab topgan buni va hattoki muhammad alayhissalom qaytadi degan aqidani chiqardi bu ham ayni o'sha xristian yoki yahudiylargagi aqidalardan masih qaytadi deb e'tiqod qiladi ular yahudiylar ham aytib yotadi bu gapni xristianlar ham aytadi masih alayhissalom haqiqatdan qaytadilar aslida iso alayhissalom ya'ni u kishi o'lmaganlar tirik bizni aqidamizda lekin muhammad alayhissalom vafot etganlar bu shunaqangi dalil keltirganki qarang tushunmagan odamlar qanaqa aldanadi menga qara degan odamlarga aytgan sen musulmon tarzda masih ibn iso ibn maryam alayhissalom qiyomatdan avval qaytishligiga iymon keltirasanmi deydi tabiiyki hadis deysiz qaytadilar iso deysiz sizga savol deydi ikkinchisi Isa afzalmi muhammad alayhisalom afzalmilar deydi muhammad alayhisalom afzallar deysiz unda masihki qaytadi muhammad alayhisalom qaytmaydimi deydi tushunmagan odam ha deydi rostda deydi masih alayhisalom qaytadilarda oxir zamon payg'ambar muhammad alayhisalom qaytmaydilarmi deydi demak rasululloh tiriklar tirilib keladilar hali deydi ana shundan keyin payg'ambarimizga ham sig'intiradi bular Ha, hozir ham bor-ku borku rasulullohga sig'iayotganlar rasulullohni o'gn desangz jal chiqib ketadi. biz aslida doim aytamiz biz rasulullohni haqorat qilish maqsadida aytmaymiz o'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam deb lekin ataydan ana shu o'lmaganlar deganlarni ana shu zardasini sindirish uchun aytamiz senga yoqmasa ham roafik o'lganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam odobsizlik deysanmi bu gapni dimasang deyver o'lganlar qayta qayta aytamiz olloh qur'onda aytib qo'yibdi mana afa imitta im deb deb siz degan mana innaka mayitun degan siz degan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu aslida hech qanaqa rasulullohga hurmatsizlik emas demak abdulloh sabal yahudiydan qolgan sarqit bu rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'lmaganlarnib ko'tarib yurish ana shunday fitnalarni chiqardi bu qobbahahulloh kaysoniylar toifalari kelib chiqdi ular muhammad ibn ali ibn abu tolib ya'ni muhammad ibn hanafiyani imomligini davo qildi buni ham o'tdik biz muxtor ibn abu bayt muxtori saqofiy degan odam chiqib u ham o'ziga bitta tuxumlashga joy izladi kimga tuxumlasam dedida de, qaradiki muhammad ibn ali ibn abu tolib muhammad ibn hanafiya yaxshi bir odam hamma ergashadi yani, u kishiga shu kishini ustida tuxumladi ya'ni men ana shuni xalifa qilishga chaqiraman odamlarni dedi bu kishi kerak emas menga deb qochgan u xalifalikdan lekin shunga qaramay u kishiga xalifa bo'lishi kerak ana shu odam deb iddao qilib chiqishdi kaysoniylar -le. lekin bu harakatlarning ta'siri kaysoniylar ham abdulloh saba yahudiylar sabaiylar toifalari ham tezda tugab bitdi alhamdulillah katta bir ta'sir bo'lmadida tezda yo'qolib ketdi ya'ni lekin ta'siri qoldi haligacha shiyalik kelyapti shuning uchun ham ammo islom boshlanganligidan ko'p vaqtlar o'tavergandan keyin va odamlar zaiflashavergandan keyin ya'ni iymon ilm zaiflashgandan keyin ana shu yuqorida o'tgan toifalarni farzandlari ya'ni kaysoniylarmi sabaiylarmi ular haqiqatdan dushmanligini ochiqchasiga izhor qila boshladilar va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalarida ular shu narsaga fursat topdilar sahobalarni navaralarida sahobalarda bu narsani eplayolmadi to'g'i mana yahudiylar qarang lekin sahobalarni navaralarida eplay oldilar sababi tabiiyki navara sahobadek bo'lmaydi ancha ilm ma'rifat uzoqlashgan bo'ladi iymon keyin sahobalarni nevaralari hammasi har yoqqa tarqab ketgandi sahobalar ham xuddi shunday ular o'tirib fikr qilib bizga bir reja uyushtirilyapti deyilishga imkon qoldirishmaganda ularga bu dushmanlar va shunday qilib ular bir nasablarni iddao qila boshladi ya'ni hamma qo'zg'olonchi o'zini bitta sahobaga nasabini iddo qilib oladi men palonchani zuryotiman va qarashdiki alib i abu tolib roziyallohu anhuga o'zlarini nisbat bersalar buni foydasi bo'ladi g'arazlari ro'yobga chiqadi chunki alibi abu tolib roziyallohu anhuni musulmonlar nafsida katta bir o'rni bor birinchidan rasululloh sollallohu alayhi vassallamni amakilari amakilarni o'g'li ikkinchidan kuyovlari va xulofiroshdinni biri jannat bilan bashorat berilgan kishilarning biri qattiq jang qilgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonida turgan qahramon sahobalardan islom yo'lida ko'p xizmat qilgan hatto rasululloh sallallohu vasallam xizmat hijrat qilishliklarida jonlarini tikib to'shaklarda yotib bergan u kishini o'ziga yarasha ansori bor ulardan foydalanish mumkin ularni o'zini g'araziga ishlatish mumkin edi shuningdek u kishini ikkita o'g'li ham katta katta jamoatlari bor edi o'zlarini ularda ham masalan hasan anhu husayn hasanhu ular <laughs> rasululloh alayhi vasallam yaxshi ko'rgan navoralari <laughs> zurriyotlarini davomchisi jannatda bashorat berilgan yigitlar shunday qilib ular o'zlarini ali ibn tolib va xossatan husayn roziyallohu anhuga nisbat bera boshladilar hasanga nega emas nega hasanga emas sabab aytdik hasan roziyallohu anhu insof qilib shu musulmonlarni o'ylab xalifalikni morozuga topshirib yuborganlari uchun ozgina yovqarash qiladi bular ularni rejalarini pushga chiqarib qo'ydilarda chunki hasan roziyallohu shuning uchun ham yo hasan deb gapirganini eshitmaysiz shiyalarni ham yo husayn deb gapiradi hammasi nega chunki husayn roziyallohu anhu ana shu fitnaga aralashib o'lguncha turganlar oxiri qatl qilindilar shu fitnani ichida ya'ni ular mana fitnachilarga yoqadi bu fitnani ichidan chiqmaganliklari husayn roziyallohu anhu u kishi karbaloda shahid bo'ldilar husayn roziyallohu anhu hamma yoqqa musulmonlar nafsida buning sadosi tarqadi ya'ni hammaga qattiq ta'sir qilganda bu narsa o'sha paytda buni qulay fursat bildi fitnachilar ana husaynni o'ldirganlariga qarshi chiqishimiz kerak qasos olishimiz kerak deb odamlarni haligi husaynga e rahm shafqatidan foydalanib o'zlarini urug'larini ürug, tarqatdi ular hamma yoqqa aqidasini shunday qilib ko'p ali roziyallohu anhuning ansorlarini o'zlarining atbosiga aylantirdilar bu jamoatlar hammasi o'zicha alining ansorimiz degan davo bilan chiqardilar holbuki unday emas edilar va bu jamoatlarga johillar qo'shilardi haqiqatdan ahli baytni yaxshi ko'rgan bo'lsa ham lekin johillar ular ulardan nima iroda qilinayotganligini tushunmasdi ular haligacha shundayda odamlar shunday ekanki am xalqlar bechoralar johil desak ularni haqoratlash ma'noda aytmayapmiz nima uchun undan foydalanishyapti şey shuni bilmay ergashib ketaverar ekan masalan bir davlatda qo'zg'olon o'tkazilinyapti tasavvur qiling u qo'zg'olonni ortidan o'ylaydiki bechora m xalqlar shuni xususan agar davlat kuvat, o'zi quvvatlasa qo'zg'olonni armiya qo'shilsa qo'zg'olon safiga o'ylaydiki xalq bechora bizga yaxshi bo'lsin deyapti bular deydi aslida esa nima bo'ladi unga yaxshi bo'lsin emas bir davlat to'ntarilishi bo'layotgan bo'ladi askarlar kelib xalqdan foydalanib bir davlatni to'ntaradida o'rniga o'zi o'tiradi keyin qora eshakdan tushib oq eshakka o'tir shunda xalqdan foydalaniladi odamlarga shunda sen qo'shilma bu to'polonlarga desangiz yoqmaysiz sababi sizga shunaqa deb o'ylaydiki sizni u sen bizga hurriyat kelishini yomon ko'ryapsan deydi bunday emas aslida bu, bu uh, sendan foydalanishyapti şey ochiqchasiga degan narsani tushunishmaydi misrda mana shunaqa qo'zg'olonlar bo'layotgan paytda to'polonlar qo'yib berishdi işte mana ehvonlarga qarshi qo'zg'olon qilishligiga ha sizlarga yaxshi hayot beramiz degan davo bilan o'shanda ba'zi imomlar masjidlarda minbarlarda turib qaytardi odamlarni ey xaloyiq chiqmanglar qo'zg'olonga hech yaxshilik bo'lmaydi hayot bu hozir kelayotgan mana askariy hukumat sizlarga yaxshi hayot qilib berish uchun inqilobga sizlarni qo'yib berayotgani yo'q aksincha islomni yo'q qilish uchun sizlarga inqilob qilishliklaringga qo'yib beryapti sizlarni battar hayotinglarni askarlar egallab olish uchun inqilob qilishnglarga qo'yib beryapti deb bir masjidda bir xutba qilsa odamlarga yoqmadida sen bizdan a shunaqangi yaxshi hayotga ketishimizni xohlamayapsan sen ham o'shanaqangi tarafdorlardan ekansan ularni deb odamlar masjiddan olib chiqib tashladi haligini imomi ko'tarib xutba qilayotgan joyda olib chiqib otib yuborishdi tashqariga nima bo'ldi keyin haqiqatdan ana shu imomlar ogohlantirgandek bo'ldi askarlar qo'yib berdi xalqqa inqilob qilishlikka davlatga qarshi ehvonlarni yiqitishdi keyin yaxshi hayot keldimi avvalgidan hech ham yaxshi hayot kelganligi yo'q aksincha battar hayot bo'ldi va uni yomon tomoni islomga kurash boshlandi undan keyin hamma davlatlarda de xuddi shunaqa bo'ldi libiyada shunaqa bo'ldi tunisda shunaqa bo'ldi yana boshqa davlatlarda de shunaqa bo'lyapti hozir arab davlatlarida qarasangiz ana yani shuni odamlarga tushuntirish kerak sendan nima iroda qilinayotganligini tushun senga agar qo'yib berilsa yani ana shunaqangi namoyishlar qo'zg'olonlar qilinishligiga ha bir zolim ekan qo'zg'olon qilib qolish kerak fursatdan foydalanib chiqib ketavermayg qo'zg'olonga qadimda yani, mana shunaqa qilib ahli baytni yaxshi ko'rgan bechora sodda musulmonlardan mana yani shunaqangi din dushmanlari foydalanardi islomiy xilofotlarga qarshi qo'zg'olon qilishlik uchun ha ahl bu ahli baytga zulm qilgan bu abbosiylar ha bu umoviylar ahli baytga zulm qilgan deb ulardan foydalanib ana yani shunaqa qilib qo'zg'olonga chaqirardi odamlarni maqsadi ularni hech bir ahli baytni xalifa qilib qo'yish emas edi ularni ham abbosiysinimi umaviysinimi yiqitib o'zini bir majusiy davlatinimi ma, yoki o'zini bir yahudiy davlati davlatinimi tiklab qo'yisheda bo'ladi maqsadi qo'zg'olonchilarni ya'ni va endi yana bir narsani unutmaylik bu yerda deydilar ma'lumki husayn roziyallohu anhuning nevaralarini u kishini fors nasliga aloqasi bor chunki mana o'g'illari zaynul obidin husayn roziyallohu anhu nasli asosan shu kishidan tarqalgan shu zaynul obiddinning onasi bu umuvalat bo'lgan cho'ri bo'lgan ya'ni sulama yoki sulafa deyiladi yoki g'ozala deyilgan bu forsni eng oxirgi imperatori e, yazdajirdning qizi bo'lgan ya'ni husayn roziyallohu anhu shu yazdajirni qiziga ge, uylanganlar shundan keyin mana zaynul obiddin tug'ilgan endi mana shu yerda qarang arab podshohi nasli bilan ya'ni ali roziyallohu anhuni o'g'illarini nasli bilan va yana rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nasli bilan shu ikkitasi şey bo'lsa ham yetardi aslida ya'ni ham diniy ham siyosiy ikkita boshliqni de zurriyotidan husayn roziyallohu anhu diniy boshliq rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyosiy boshliq ali roziyallohu anhu shu yani. kishini zurriyoti bilan yani qarang an husayn roziyallohu anhu u yoqdan majusiylarni ham diniy ham siyosiy boshlig'i yazdajirtni nasli qo'shilyapti yazdajirt forsni eng oxirgi imperatori uni qiziga husayn roziyallohu anhu cho'ri qilib unga xotin qilib oxiri umvarat qilib uylanganlar ya'ni endi mana shundan yanada forsliklar majuslar foydalandi demoqchilar ya'ni mana husayn o'zi xalifa bo'lishi kerak yoki husaynni avlodlari xalifa bo'lishi kerak nega chunki ham fors ham arablar shunda rozi bo'ladi undan kerak bo'lsa majuslar ham rozi bo'ladi nimaga desa ha bizni bobomiz yazdajirni zurriyotidan bu deb zaynul obidinni ana shuning uchun ana ko'tar ko'tar qilishgan keyin u kishini bolalarini ham ya'ni husayn roziyallohu anhu navoralarini endi aslida husayn roziyallohu anhu shu ayolga uylanganliklari uni cho'ri qilib yaxshi bo'lganmi yomon bo'lganmi bu yaxshi bo'lgan bir yomonligi ham bo'ldi to'g'ri mana shuni deb endi fitnachilar e, foydalandi bizni qizimizni mana husayn uylandi shu zurriyot endi biz e, zurriyotimiz deb yomon tomoni yaxshi tomoni e, bu nimalarni naslini yemirib yuborganlar husayn roziaan arablashtirib yuborganlar fors naslini ya'ni va islomiylashtirib yuborganlar fors naslini e, ularni bir ya'ni johiliyatda yo'qotgan podshohligini qisman qaytarganday bo'lganlar ularga yoki izzatini masalan yazlijidni qizi malika bo'lib yurgan qiz endi islomga kirib cho'ri bo'lib qulma qul bo'lib yo'q bo'lib ketishligi ularni ehtimol keyinchalik naslgagina paydo qilishi mumkinda u qalbida o'shani ularga izzatni qaytarganday bo'lganlar bu bobolarini siyrati ya'ni husayn roza anhu bobolari rasululloh sallallohu alayhi vsallamni siyrati yahudiylarni kattasini qizi soiya roziyallohu anhuni islomga kirgandan keyin chu'ri bo'lib jamiyatni ichida yo'q bo'lib ketishligini oldini oldilarku xotin alın qilib oldilar o'zlariga joariy onamizni ham xuddi shunday islomda aslida qoida bor bir odam johiliyatda kattakon bo'lgan bo'lsa islom hech qachon uni mayda odam qilib qo'ymaydi islomda ham katta odam bo'ladi u husayn roziyallohu anhu shunin uchun to'g'ri qilganlar o'sha nimani qiziga uylanib yazajiri qiziga yoki cho'ri qilib uni ho'p mavzu davom etar ekan bu mavzuni yakunlamoqchii vaqtimiz yetmadi maqsad hozir biz botiniylik harakatlari abbosiylarni yiqilishligiga sabab bo'lganligini tushuntirayotgandik faqat tarixdan kelyaptilar botiniylar qayerdan kelib chiqdi o'zi mana xulofe roshdinlar zamonidan kelib chiqqan keyinchalik umaviylar zamonida keyin abbosiylar zamonida oxiri iymon aqida odamlarda zaiflashgandan keyin kuchaygan bular shu bilan keyinchalik qo'zg'olonlar qilib davlat to'ntarishlar qilganligi ular haqida gapiriladi inshaalloh keyingi darsda yana shu mavzudan davom ettiramiz allohu alam